Hudud gaz Surxondaryo gaz ta'minoti filialiga qarashli Muzrabot tumanidagi gaz to'ldirish shoxobchasidagi amalga oshirilayotgan ishlar hamda xodimlarga yaratilayotgan shart-sharoitlar va favqulodagi vaziyatlar sodir bo'lgan hududda odamlarni qutqarish, moddiy boyliklarni asrash bo'yicha obyektlar rahbariyati ishchi xodimlarining amaliy ko'nikmalarini oshirishga bag'ishlangan o'quv mashg'uloti jurnalist va blogerlar ishtirokida o'tkazildi. Dastlab ommaviy axborot vositalari vakillari gaz to'ldirish shoxobchasining faoliyati bilan yaqindan tanishishdi. Bunda gaz balonlarini texnik ko'rikdan o'tkazish jarayoni va xavfsizlik qoidalariga qanday rioya qilish kerakligi haqida tushunchalar berildi. Tashkil etilgan press-tur mobaynida soha xodimlari tomonidan kelib chiqishi mumkin bo'lgan favqulodagi vaziyatlarga tayyorgarlik jarayonlari ham kelgan mehmonlarga ko'rsatildi. Xodimlarning har biri uchun maxsus ish kiyimlari, xavfsizlik moslamalari bilan ta'minlanganligi va ularning vazifasi, foydalanish tartibi haqida kelganlarga qisqacha ma'lumot berildi. U maxsus kiyim nima uchun berilishini tushuntirib o'tadigan bo'lsa, xavfli ishlab chiqarish obyektlarida yong'in yoki chaqnashlar kelib chiqmasligini oldin olish maqsadida foydalanadi. Sintetik materiallardan o'zaro uchqun chiqarish holatlari bo'ladi. Shuning uchun paxtadan tayyorlangan maxsus himoya vositasi, shaxsiy himoya vositasi. Suyultirilgan gaz iste'molchi tomonidan qabul qilinishi va to'lovni amalga oshirishida ochiqlik va shaffoflik yaratish maqsadida joriy yilda viloyatimizdagi 449628 iste'molchi maxsus ID kartalar bilan ta'minlandi va ular tomonidan foydalanib kelinayotgan maishiy gaz balonlariga maxsus yorliqlar yopishtirilib, hisob-kitob tizimi to'liq avtomatlashtiriladi. Ish jarayonida jarohatlangan xodimlarga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish jarayoni haqida ham amaliy tartibda ko'rsatildi. Ya'ni gaz balon pastda bo'lganligi uchun ko'proq oyoq sinish holati bizda ko'proq uchraydi. Yoki bo'lmasa, gaz balon bilan ushlab turganligi uchun qo'l bilan ushlab turadi. Mana gaz balon qo'l bilan ushlab turib, uyiga siltanib chiqib ketdi. Qo'lni sindirib oldi. Chunki u jarayonda bu holatda juda ko'p uchraydi. Davrlarda hozirgi o'tkinli jarayonni ko'rdi. Bu narsa yana ishlar davom etyapti. Tez yordam xodimlariga chaqiruv bo'ldi. Chaqiruvga zudlik bilan yetib kelganda, yetib kelganimizda bemorni bosh jarohati, ochiq jarohati bilan jarohatlangan ekan. Unga birinchi yordam ko'rsatildi. Zaharlanish bo'lgan ekan, zaharlanishga qarshi kislorod nimalar yordamlarini qildik. Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filialida joylashgan Muzrabot tumanidagi gaz quyish shoxobchasida ishlovchi xodimlar kunu-tun tinim bilmaydi. Sababi ular aholi vakillarini gaz bilan ta'minlash kerak. Soha vakillaridan biri shunday fikr bildiradi. Aholi vakillarining ko'zidagi quvonch va shukuhni ko'rib, gaz bilan ta'minlaganimizdagi xursandchiliklarni ko'rib, bizning barcha charchoqlarimiz chiqib ketadi deya ta'kidlaydi. Biz shu ishimizdan, shu qiladigan xalqimizni sargan bo'lsa ham nimasi yengillik qilganimiz uchun biz faxrlanamiz. Xursand bo'lganimizdan ham charchoqlarimiz chiqib ketadi. Bu yerda masalan hamma ishchilar bir tanajon bo'lib xizmat qilishadilar. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash joiz, ushbu filial nafaqat bitta tumanga emas, balki bir nechta tumanga gaz ta'minoti bilan ta'minlab beradi, ya'ni Sherobod, Termiz tumani hamda Muzrabot tumani. Ta'kidlash joizki, shu kunga qadar 106458 ta iste'molchilarga ID kartalar tarqatilgan bo'lsa, 551244 dona maishiy balonlarga stikerlar o'rnatilishi ta'minlandi. Albatta, yurtimizda ko'plab bu kabi sohadagi o'zgarishlar va keng ko'lamli olib borilayotgan islohotlar kundan-kunga taraqqiy topayotgan yurtimizning ustuvor maqsadlaridan biri desak adashmaymiz. Diyor 24, Ilhom Alinazarov, O'tkir Abdurahmonov, Surxondaryo.